Atomni yollash izzat veb dasturlash kursini o'qiyman. Sohani tanlashim o'zimni shu sohaga bo'lgan qiziqishim sabab bo'lgan tanlashim. Boshda YouTube'da video ko'rganman, osmondagi bolalar degan kanalda. Shundan qiziqib qolganman shuna. Bu sohani tanlashim hech kim qarshilik bildirmay, uydagilar qo'llab-quvvatlagan. Bo'sh vaqtlarimda shu sport bilan shug'ullanaman. Bundan tashqari kompyuterda boshqa dasturlar yaratishga shunda videolar ko'raman YouTube'dan dasturlar bo'yicha. Hayotdagi maqsadim veb dasturlash sohasi bo'yicha YouTuber mutaxassis bo'lish shu soha bo'yicha. Endi o'zimga yaqin shu data markazi bir qulayliklari bor, sharoitlari yaxshi, hammasi o'quvchilar ham yaxshi o'rgatadi. Buyuk shaxslarga qarab motivatsiya olamanda, shularning yetgan ishlarini qarab bir shularga motivatsiya olaman shularga. Shu 3 oylik kursni tugatgandan keyin yana o'z ustimda ishlab ishga joylashmoqchiman. Hayotdagi shiorim doimo olg'a borish, intilish, harakat va harakat.